Z-Cinema Antena Uç Films, Kangrejo Films ve Glob Media takdim etedi. Ertami kechmi? Bu har bir inson bilan sodir bo'ladi. Qaysidir lahzada atrofingdagi odamlarga mutlaqo o'xshashni xohlamasligingni tushunib yetasan. Keyin esa shafqatsizlarcha do'pposlay boshladi. Sendan kalta kiygan tentakdan nafratlanib, u singar bo'lishni istamaysan. Sudya janoblari, 15ta chok tushdi. Mana qarang, hammasi yuzimda. Sizlarga yana bir narsani aytmoqchi edim. Qarindoshlaring, yaqinlaring yoki boshqalar kabi, quloq soling, u jamiyat uchun o'ta xavfli. Uni odamlardan ajratish zarur. Adolat qaror topish kerak. Undaylarga rahim shafqat qilib bo'lmaydi. La'nati, maras. Ayblanuvchi, o'rningizdan turing. Sud janob Hyugo Oliver Kastroni tan jarohati yetkazishda aybdor deb hisoblaydi va uni 18 oy qamoq jazosiga mahkum etadi. Shuningdek, aybdor avval qonunbuzarlikda ayblanmagani uchun qamoq jazosini hattoki o'zingga ham o'xshagin kelmaydi. Sud majlisi tugadi. Yagona niyating bu yerdan tezroq qochib qutulish. Bundan buyon qadamingni o'ylab bos. Yodingda tut, boshqa hech kim bilan mushlasha ko'rma. Yana qaytarilsa qamoqdan qutulib bo'lsan. Hugo, tushundingmi? Nega oyim kelmadilar? Hali safardan qaytgani yo'q. Shunaqami? Dadajon. Uzoq-uzoqlarga qochib ketsam deyman. Rollarda Mario Casas, Maria Valverde, Alvaro Cervantes, Marina Salas, Diego Mart. Луис Фернандес, Андреа Дуро и другие. Кен ва бошқалар. Va to'satdan yuraging jiz etgandek bo'ladi. Shu daqiqadan boshlab hayotingda endi hammasi boshqacha bo'lishini tushunasan. Hammasi bir lahzada o'zgardi. Sohib Jamol. Ha, sen. Sohib Jamol. Endi hech narsa avvalgidek bo'lmaydi. I guess you are thinking of me now.
خیر داده جان. خیر قزل آقام. هیچ قچان کنگل ادشمیده و الدمیده. سمالردن بلنده. بابی مایله فقط تیز را بوله. سلام تینچلنین در کس مایله ما؟ که چه کالدین؟ دفترلرینگز نیو بین؟ کورسن حاضر مینه چقرده فرناندس کامیلا لونا ورگارا و دوینیس مارتین. Yo, o kechikib keldi. Darsda yo'q. Unda Era Aurela. Tarjima qilasizmi? Telefoningni ol. Domus. Itinere. Yunte. Moltos. Ambulantes. خوش ار رویل محمد اویگه که دیاد کنده او کوب بیاده یورده کوب کولیجگه کشچن سین کوب اخشین کرک. Telefon. Film UZMP4 studiyasida HD formatga o'girildi. Senyorita Alcazar, qo'ng'iroqqa javob bermaysizmi? Otur. Xo'sh, darsimizni davom ettiramiz. Babi, hammangizdan kechir meni. Darslarga hammasi joyida bo'lishingizni so'radim. Вообще никогда не звонит. Да? И ты им поверила? Посмотри на него. Клаудио, буин болинги знаем, что болинь. Мана бун зия широк. Козлар тайор мисс? Хао я. Сызнал бар в кочим из мумкин. Йоши мне чигёх шейда. Синма, он бешка. O'z 15 ta ma'ku? Qani kelchi. Mana bunday. Endi 16 yoshligi o'xshaysan. Achi. So'ramasdim, lekin juda ham zarurda. 400 yevro kerak mototsiklga. Uni tuzatmoqchiman. Gapimga tushunyapsanmi? Bu haqda keyinroq gaplashaylik. Kino. Xo'sh, qani. Yangi ishtirokchilar, tayyormisizlar hamma tepaga? Sanoqni boshlaymiz. Yigitlarimizni qo'llab-quvvatlang. Ishonching komil, bunaqasini hali ko'rmagansiz. Qirollik kimga nasib qilarkan? Yigitlar, hamma o'z joyini egallasin. Tayyorlaning, boshladik. 1 2 3 4 5 6 7 O'zingni xuddi birovni izlayotgandek tutma. Lekin chindan ham bittasini izlayapman.
Daniel, topdim. Daniel. Daniel, iltimos. Salom. Ishlar qalay? Seni tanimabman, Daniel. Biron nima ishlasammi? Yo'q, demasdim. Yur. O'tta. O'ttiz bir. O'ttiz ikki. O'ttiz uch. Birinchisi quladi. Sen kelmaysan deb o'ylagandim. Boshqa ziyofatda edim. Rostami? Ha, lekin u yer menga yoqmadi. Zerikib ketdim. Bitta yigitam menga o'xshab zerikib o'tirgan ekan. Bu yerga birga keldik. Ana o'zi, qalaysan? Salom, tug'ilgan kuning muborak. Tabriklayman. Oling. Yemaysizlarmi? Unda ichimliklar tepada, bar esa tashqarida. Ko'rishguncha. Bu qo'shiqni rosa yaxshi ko'raman. Yur, yangi do'stim bilan tanishtirib qo'yaman. 51, 52, 53. Ana, navbatdagisi chiqib ketdi. 56, 57. Sakson! Sakson bir! Sakson ikki! Kuchlar teng! Hech biri bo'sh kelishni istamaydi! Qani, bo'l, bo'l! Bo'l, bo'l! Boshidan boshlaymiz. Bemalol o'xlab. Bir! Ikki! Uch! Qani, bo'l! To'rt! Besh! Olti! Bo'sh kelma! Yetti! Bo'la qol! Sakkiz! To'qqiz! Ha! O'n! Ha! Barakalla! Qo'yil! Yashavor! Bo'plading! Qo'yil! Yangi qirol aniqlandi. Chino 2 yil o'tib qirol degan nomidan ayrildi. Yangi qirol muborak! Hoy yigitlar! Tanishlarimizdagi yoshlar ziyofati bo'lyapti. Bizga qo'yishadimi? Ha! Ey, yosh! Bag'ayting kim jitish qilmiz ashtu? Da! Axir taklifnomalar bor-ku! Meni kechiradigan kuning ham kelar. Sen oqlash uchun bahona qidiryapman, lekin hozircha topolganim yo'q. Haqiqiy ayol kishining javobi bo'ldi. Ha, shunday. Odatiy narsa esa hamma narsani buzadi. Bugun juda ham ochilib ketibsan. Faqat bugunmi? Har doim. Alisiya, akang qo'ng'iroq qildi. Bu yerga og'aynalari bilan kelayotgan ekan. Oilada yolg'iz farzandman-ku. Ha? Salom. Yaxshimisan? Xo'sh, qaysi biringiz akamsiz? Oppa jonim. Hammamiz. Ana bu yerda kanapa bor. Yigitlar, chakki mas-ku. Joyi. Bort yog'ing shikillat. Hamma musiqa tinglaydi. Eshini yop. Nega bag'rayib turibsan? Sumkamni unutibman. Olaver. Ololmayman. Unga yangi ega topilibdi. Ishla.
Nima, onang birovning sumkasini titish yaxshi emas deb o'rgatmaganmidi? Onamni tanimayman. Lekin senga bir gapni aytmoqchiman. Xo'sh, nimani? 50 yevroga kun ko'rib bo'lmaydi. Axir bu meni pulim-ku. Seniki edi. Ochimda o'laman. To'xta, xohlasang ertaga seni mehmon qilaman. Xo'pmi? Bilasanmi? Pul meniki. Demak, kim bilan birga tushlik qilishni o'zim tanlayman. Nima qilyapsan? Hech nima. Nari tur. Qo'y var qo'limdan. Yo'qol dedim senga. Черт возьми. Забудь про ланч. Чем займемся? Будем рассказывать шутки. Отдай. Я не буду смеяться над твоими, потому что ты не поймешь моих. Я имею в виду шутки. Ахмак! Коктейль ичсэнь, ойнгай ты бераман. Мазыртыс. Унуттин ма? Бүгін сені мәктепкечі күзатып қойдым. Ортиндан баруудым. Ха, я. Мұша сен мүдің? Ха, сенге бір сөз айттым, Сахып Джамал. Яқып күшті көә? Сенді келерге бұнақы кәплер дайым еқады. Сенді келер? Үйетчен, амма асылыда жүді жасур қызлар ке. Хай, сенге неме кере? Джон-джон деп көл ічкен болардым, лекін афсус ке, кетішім керек. Мәушілі, баби. Рахмат кереміз. O'zim olaman. Ana ko'rdingmi? Jahling chiqmasa yuzing sohib jamonnikiga o'xshab qizarmaydi. Nima deding? Chico! Chico! Tuzumsa. Ushlab tur. Qo'yib yubor. Qo'yib yubor. Yeramas. Topalon qilma. Qo'yib yubor. A ты ничего. Qo'yib yubor, yovvoyi. Урон уже нанесен, придется ответить. Если не пойцан, койлягим Валентинодан. Сухом яхтек. Sovuq suv sog'liqqa juda foydali. Qoning yaxshi yurishadi. Axboroting uchun, sutli kokteylni odamlarning yuziga sepilmaydi, u bilan siylaydi. Valentinoga aytib qo'y. Ko'ylagi qo'l bo'lganda yana ham chiroyliroq ko'rinar ekan. Yo'qollaring! Ketlaring bu yerdan! Iltimos, politsiya bilan ulab bering. Soch qop kelaymi? Kasal bo'lib qolishni xohlamaysan-ku? Bari. Qochdik, politsiya chaqirishibdi. Darvoqa esimga sop qo'y, keyingi safar birga suzganimizda zahargina tilingni yuvib qo'yishim kerak. Qochdik. Meni suvga tashlaganida nega aralashmading? Bavi, hammasi rejalashtirilgandi. Bu yigitlarni ataylab chaqirtirgandim to'polon bahonasida sen bilan yarashib olish uchun. Unday bo'lsa, Roberto seni kechirmaydi. Bu bezorlar butun uyni ostin-ustun qilishdi. La'nat. Mahkamroq ushla. Yo'qolinglar. Bizni tinch qo'yinglar. Marazlar. O'zlaringni kimni bo'ylayapsanlar? Biroq nima qilsang-chi? Mana senlarga. Mana. Hali mendan ko'rasan. Ey bore. Kech qayering sinmadimi? La'nati. Hech qisi yo'q, 3-4 joyi qirildi xolos. Bizni o'ldirib qo'yishlari mumkin edi. Axir hammasi joyida-ku. Quvonishga hali erta. Kechir.
Кечир мене. Кечир дейсам, неме учун? Полицияны чакырганы учун, яки мотоциклчыны уруп йыктганы учун? Чакимассан? Уны тынч кой ярамас. Марас, адаммассан. Койып ебар уны. Истемагандым. Egilib yurish yoqadimi juda soz, unda ortimdan qaytar. Bayramingni buzmayman. To'xtang! Qaytar. Bayramingni buzmayman. Qani? To'xtang! Bayramni buzmayman. To'xtang! Bayramni buzmayman. Iltimos, to'xtang! Bayram lazzatini biladiganlarga xalal bermayman, ortimdan qaytar. Qani? Janob Sotimari. Nima bo'ldi? Hozir bir-birini o'ldirib qo'yadi. Yigitlar, bas qiling. Keta qolaylik bu yerdan tezroq. Mabi yur biz bilan. Seni deb unga qo'l ko'tardim. Hammasiga sen aytorsan. Mavi mashinaga chiq. Ortiq xalal bermayman. Qani bo'l, gapir, gapir. Tinch qo'y uni. Tegma unga. Mar. Zikar. Qo'yib yubor. Qo'yib yubor. Hammasi joyida. Qani bo'ldi, tush. U qochib ketdi. Men ham xayrlashaman. Qanday qilib uyga yetib olaman? Mototsiklingni olib qo'y. Nima? Uyimga olib qo'y deyman. Yovvoyi maxluqsan deyotganding-ku? Shundan keyin ham seni uyinga borib qo'yishimni so'raysanmi? Mumkinmikin? Ishonchim komil, ertagayoq bu haqda afsuslanasan. Iltimos, to'xtang. Oyimga olib borib qo'yaymi? Anchadan beri kaltak yemadingmi, so'tak? Yo'lingdan qolma. Karmisan? Bo'pti, o'tir. Shu siz ham seni deb qancha odam jabr ko'rdi. Shoshma, shoshma, chi? Qimirlay olmayapman-ku. Nafas ham ololmayapman. Kurtkamga bunda yopishib olsang, hayda olmayman. Tushunarlimi? Nima, tuni bilan shunday o'tirmoqchimisan? Kechirasan, hech qachon mototsiklda uchmagandim. Ha, demak birinchi marta degin. Shundaymi? La'nat. Bobi, shu mototsiklda keldingmi? Oyi qo'ying. Xonim, boshqa chorasi yo'q edi, ishoning. Kim bo'y? Yigiti uni tashlab qochdi, shuning uchun ham men bilan qaytishga majbur bo'ldi. Salom, men keldim. Opangdan bir qadam ham siljimi degandim. Salom. Yaxshimisan? Mashinaga chiqinglar. Ikkingiz ham bir haftaga telefondan mahrum qilinasiz. Onangga o'xshar ekansan. Qaysar. Nima? U bilan uchrashib yuribsanmi? Uni hatto bilmayman ham. U Hyugo Oliveira-ku. Lekin uni hamma Archie deb chaqiradi. Boshiga qandaydir kulfat tushgan. Shuning uchun ismini unutishni istarmish. Dugonalarimiz bilan uni haqiqiy qahramon deb hisoblaymiz. Seni xalaskoringmi? Obbo, kim qo'ydi seni bu yerga? Qimirla. Ishlar to'lib toshyapti. O'zing qilaver. Yo, hammasini tushundim. Parijga kelasi haftada borishim mumkin. Bir yo'la ishimiz ham bitadi. Ha, shunday. Nari tur. Alex, menga 400 euro kerak. Nima dedingiz? Nega jo'zalar ekan? Shoshmachi. Yo'q, ofisda gaplashamiz. Qani, gaplashaylik-chi. Kelishdik. Nima qilyapsan? Ber bu yoqqa. Esingni deyman. Bera ko'rma.
Ha, shunday, shunday. Hech nima demay, iltimos gapirman. Kostyumimni cho'ntagida. Ha, ha, xuddi shunday. Ha. Ber, bu yoqqa. Ber dedim. Ha. Yo, yo, yo. Ha, albatta, albatta. Rahmat. Ha, bemalol. Agar iloji bo'lmasa, o'zim bir nima o'ylab topaman. Dadam kechki ovqatga taklif qildilar, esini chiqmasin. Shu yerdaligiga ishonching komilmi? Ha, Tinani kundaligida ko'rdim. Hali shunday degin. Bugun birga tushlik qilamiz. Pulim yo'q deb nolayotganding-ku? O'zim to'layman dedi. Salom. Yaxshimisan? Ana u. Qaysinisi? Mala sochi. Xayr, babi, xayr. Yonidagisi esa hovuzdagi qiz, shundaymi? Bo'pti, men ketdim. Qayoqqa shoshmasinchi? Ketdim dedim. Yo'q, parvardigor, babi. Ana u yigit mendan pul o'g'irlaganda. Qaysi biri? Mototsiklning yonida turgan bezorni ko'ryapsanmi? O'sha. Bo'lishi mumkin emas. Nima? U seni ham tanadimi? Yo'q, lekin yonidagisi meni suvga tashlab yubordi. Ishonasanmi? Chekoni mashinasini ham dabdala qildi. Nega menga buni avvalroq aytmaganding? Salom. Xo'sh, bu yerda nima qilyapsan? O'zingni bosib ol, xo'pmi? Do'stim bilan keldim. Ana va qizchi bilan tushlik qilamiz deb kelishib qo'yishgan ekan. Gap shundaki, u meni yaqin do'stim. Aldayapsan, do'sting esa pulini o'g'irlabdi. Kulmayman deb va'da bergandingku? Qarzdormisan? Sen ham meni biron joyga taklif qilsang yomon bo'lmasdi. Xo'sh, nima deysan? Maxluq. Gapingiz bo'lganim uchun zo'r tushlik qilishga biz bilan borasizmi? Katina, bormi u bilan? Nega endi? Pulini to'lasa, juda bo'lmasa pulimni yarmini qaytarib olaman. Pulini chini to'laydi deb o'ylagandim. Uni pulini o'g'irladim. Xo'sh. Demak, pulini u to'laydi. Shundaymi? Shoshma, nega jahon chiqadi? Kechroq qo'ng'iroq qilaman. Hoy, to'xtab tur, bir daqiqaga. Gapim rostligini tasdiqlab ber. Kecha birga hovuzda suzgan qiz sen eding-a? Tentak. Yana qanday dalil isbot kerak? Salom ekan. Salom, qizalog'im. Nega akang kech qolyapti? O'zingiz bilasiz, ish ko'p. Oyim qanilar? Sayohatga ketgan, dugonasi bilan. Baholasin. Alom. Fizikadami? Albatta, alo bo'ladi. Do'konga ketyapman. Senga ham biror nima olayman? Yo'q, rahmat. Darslarimni tayyorlay. Ko'chaga chiqsang, issiqroq kiyinib ol. Sovuq tushib qoldi. Xo'p, oyijon. Rebeka, ayting-chi, oralarda avvallar ham shunday janjal bo'lib turganmi? Yo'q, ular tanishligini bilmasdim. Afsus, lekin jabrlanuvchining tan jarohatlari jiddiy. Bunga qarshi hech nima qila olmaymiz. O'g'lingizga katta muammo bo'ladi. Ona bo'la turib o'z o'g'liga yordam berishni istamayapti deb o'ylayapsizmi? Hugo, senga nima bo'ldi? Endi senikida yashayman. Nimalar bo'lganini aytaymi? Nimalar bo'ldi? Shunaqa sovuq gapirganingda odamni aytkisi ham kelmay qoladi. Aytmasang aytma. Babi. Ana bu yigitga yoqib qolganing aniq. Hali ham bizdan ko'zini uzolmayapti. Nega yuzingni burishtirasan? Chunki meni tashlab ana u yaramas bilan ketding. Bildingmi? Uni mutlaqo bilmaysan. Hayoti juda og'ir. Puli yo'q. Otasi bilan ham munosabatlari yaxshi emas. Lekin o'zi juda ham yaxshi yigit. Bugun meni poygaga taklif qildi.
Yana qanaqa poyga? Oyimga senikida qolaman dedim. Kelinni sholchani ostida qoldi. Qololamga ishonmayapman, nimalar deyapsan o'zi? Unda biz bilan birga bora. Yo'q, o'zini ham og'aynisini ham ko'rishni istamayman. Unda bugun sen bilan ham ko'rishmaymiz. Nega endi? Chunki u bilan birga ketyapman. Katina. Bobi. Ha, dada. Menga qara. Hozir. Tinchlikmi? Bizga hech nima demoqchi emasmisan? Yo'q. Santa Maria qo'ng'iroq qildi. Filippni burni sinibdi. Miyasi chayqalishga ham sal qolibdi. Oyi, bunda aybim yo'q. Gapiga ishoning. Oyi, unda aybi yo'q. Sendan so'rayapmanmi? Aralashma. Quloq sol, Bobi. Ular do'stingni ustidan politsiyaga ariza berishmoqchi ekan. Ismini so'rashyapti, xolos. Dada, menga do'stmas, ismi Achi. Buni qara, ya. Yana yonini olishini-chi? U bilan anchadan beri tanishmisan? Yonini olayotganim yo'q. Faqat laqabini bilaman, xolos. Familiyasini bilasan-ku, aytsang-chi. Nima, sotqinga o'xshaymanmi? Ism familiyasini aytganding-ku. Daniela. Ismini ayt menga. Hugo. Oliviera. Ha, shunday dedi-da. Ularga qo'ng'iroq qiling. Bobini bunga aloqasi yo'q deng. Tabriklayman, Bobi. Haqiqiy sotqin ekansan. Daniela. Daniela. Bobi uchun shunday qildik. Ha, ota-onamiz ketishgan. Bobimi? U ham shu yerda. Lekin bir haftadan keyin nima bo'lishini hech kim bilmaydi. Chunki bitta bezorning nomini sotib qo'ydi. Qizig'i shundaki, o'sha bezor unga juda yoqadi. Men haqimda g'ibat qilishni bas qil. To'xtab tur. Yana qo'ng'iroq bo'lyapti, javob beray. Eshitaman. Ha, bir daqiqa. Ma, seni so'rashyapti. Eshitaman. Xayrli oqshom, xonim. Ha? Katina mi? Uxlayapti. Uyg'otayman. Ha, albatta aytib qo'yaman. Xayrli tun. Omon bo'ling. Bobi, tinchlikmi? Nima bo'ldi? Qo'ng'iroq qilgan kim edi? Bobi. Lanata o'chirilgan. Moto poygalar qayerda o'tkaziladi? Shiyam poygalarimi? Bandargohda? Sen bilan birga boray, iltimos. Yo'q, hech kimga og'iz ochib ko'rma. Opam qayoqqa ketayotganini bilasanmi? Bobi, Bobi, Bobi. Kutilmagan sovg'a bo'ldi-yu. Kelganingdan juda xursandman. Nega telefoning o'chirilgan? Oying qo'ng'iroq qilganda. Ularga nima deding? Men uxlayapsan dedim. Hayratga ishondi. Ertaga ertalab soat 7 da seni olib ketarkan. Shuning uchun iltimos, kechga qolma. Oying oldida uyalib qolishni istamayman. Ketmagin. Yo'q, borishim kerak. Biz bilan qon pitsa yeyishga boramiz. O'lsam ham sen bilan bitta dasturxon atrofida o'tirmayman. Adashmayapmanmi? Bu rostdan ham o'jar qizimizmi? Nima poyga tomosha qilgani keldingmi? Ishon, seni bu yerda uchrataman deb o'ylamagandim. Unda nega qizarib ketding? Xo'sh, o'zingni kim deb o'ylayapsan? Menmi? Qachin. Ishonchim komil. Sutta popingni pasaytirib qo'yishadi. Senyor Santa Mariani burnini sen sindirganingni aytdim. Voy, yaramas qiz. Bo'ldi, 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 o'zingni. Qachin. Sen yana qamoq qo'yishadi. Shu qizni deb. Unday bo'lmaydi. Tushundingmi? Bu chiroyli qiz meni aybsiz ekanimni o'zi tasdiqlab beradi. Nima uchun shunday qilishini aytaymi? Xo'sh. Chunki meni sevib qolib, qutqarmoqchi bo'lasan. Diqqat, diqqat, poygani boshlaymiz. Ishtirokchilarni joylariga taklif etamiz. Balki ishtirok etarsan? Yo'q, hech qachon. Achi, men boray. Mara, mayli o'tira qol. Qo'rqib yashashni bas qil. Kamaring yo'q.
Bu iki kişilik poyga shuning uchun o'yincha. Yodingdan qolma. Shallaqa. Nima deding? O'ylab ko'rib poygada ishtirok etishga qaror qildim. Xo'sh, endi nima qilmoqchisan? Kamaringni ber. Babi, keragi yo'q. Roman. Hoy. O'tir. Kerak emas. Unday qilma. O'tira qol. Uzoq kuta olmayman. Omadingizni bersin. Kamerlarda ishimisan? Şaşma. Motosiklini aldı kotarırsan. جناب بوشش ما Lanati. Motosiklini tashla. Unga yordam berish kerak. Qimirlatmang. Turzinglar. Qimirlatib bo'lmaydi. Ket. Qimirlatmang. Tura qol, bo'l tez. Oyoqlaring bilan raqamlarni to'sib ol. Tezroq tush, biron joyga yashirin. Ulardan qochib qutulishim bilan oq yoningga qaytaman. Bo'l, bo'l, bo'la qol.
ای خدا. بابی، بابی. شو یرده من. آیرده. شو یرده. او یرده نمکلی بسن. چکا کال. چکال میمن. کت ایت بار. هیچ کنده ایت یک او یرده. بار بر چکال میمن. نیگه؟ چونکه او یریک من. چک، چکمسن که ایت کال من. دکتر، دکتر. خوش. کلمه من دیب سوز بیر. سوز بیرمن. Что ты там делала? Ты же вся в грязи. Это навоз. Что, навоз? Не могу поверить. Это слишком хорошо, чтобы быть правдой. Так я и знала. Твои обещания, ну, ничего не стоят. Эй, ты что делаешь? Отойди. Сажусь на мотоцикл. С ума сошла? Посмотри на тебя, ты же вся в дерьме. Это шутка, да? Нет. Если хочешь... Можешь надеть мою куртку, но сначала сними с себя всю грязную одежду, иначе ты не сядешь ко мне на мотоцикл. Держи. Опа, шидиги чида болмайды ку. Менге кара ачи. Бошланыш чакимас. Биринчи мартта сизме мына айтып мурожаат кылдың. Если повернешься, обещаю, я прыгну на тебя и всего перемажу навозом. А я привыкла держать свои обещания. Не смотри! Послушай, ну какой мне с этого интерес? Может быть, поторопишься? Ах ты... Уясыз! Карама дединку. Кайрылып, карамадым хам. Джон-джон, дей, сені гонгиш калардым. Джимбола, итва улла япта. Тезрок! Бакырма! Бола қосынчы! Ой, ойни котар, тишлап алмасын тағын. Тезрак! کل قویانی چی رحمت دیمه که ارتگه کورشمزه ساعت نیچی ده البته یا نه پلیتی دن کچش اچن خاده جسور قزه کنسن مینه پالیتسه گی تابشرسم خواه خواه نخواد گی صاحب جمال بابی بابی منو نمالار دیما دینگه لیکن بار بر منده کنگلین بار نگه بونو بیر کتسن مرسن حقیقت اچکلی قلدم اوه بابلا دیو حاضر آکورتگم نقایتر صاحب جمال جارکی گوبکی مارد پاچلویش منی انانک ایدی к чорту
Подожди. Тихо. Я очень волновалась. Твоя мама подумала, что я это ты и поцеловала на ночь. Что случилось? Это был он? Это Ачи тебя раздел? Маму разбудишь. Рассказывай. Я в душе. Фу. От нее дерьмом воняет. Извини, за мной гналась полиция. Орешь, ты свалил с той серой мышкой. Bandargohdagi noqonuniy poygalar tartibbuzarliklarga sabab bo'ldi. Sana bo'ldi, berasan, bo'la qol. Bo'l. Poygada ishtirok etdi. Keyin avtohalokatga tushgan qizni ham qutqardi. Unga qoyil qoldim. Ketyapsanmi? Xomtama bo'lma. Albatta. Katina, hech qayoqqa bormayman dedim-ku. Qara, seni kim kutyapti? Ketyapsanmi? Sekinroq. Agar so'raysa, Katinanikida dars qilyapti degani. Xo'p, soat 11gacha qaytaman, xo'pmi? Uning qaynisingiz bo'laman.
sohib jamol. Mahluk. Oyi, uxlamayapsizmi? Babi, nima uchun o'zingni tentak qizdek tutyapsan? Kech bo'ldi. Qayt. Ichdingmi? Oyi, ichmasligimni bilasiz. Bezor boshini aylantirib qo'ydi. Biron nimaga majbur qilyaptimi? Meni hech kim hech nimaga majbur qila olmaydi. Tinchlikmi? Yo, dada, sal kechikdim xolos. Mana uni telefon raqami. U bilan o'zingiz gaplashing. Axir ular hali bola-ku. Yaxshilab tanglang. Agar qizimizni tinch qo'ymasa boshi baloga qoladi. Kimsan? Seni ko'rmoqchi edim. Uydan chiqarishmayapti. Sen bilan uchrashganimni bilib qolishdi. Demak, bu mish-mish emas ekan-da. Gapga quloq solmaydigan odobli qizlarni ham jazolashar ekan-da. Ertaga nima qilamiz? Biron joyga boramizmi? Ertalab maktabning yonida kutaman seni. Ochig'i, bir yildan beri barvaqt turmayapman. Shuning uchun uxlab qolishim mumkin. Seni kutaman, Achi. Xayrli tun. Xayrli tun. Xayr, babi, xayr. Babi, sen asemsan? Darsga kirasanmi? Yo'q, Achini kutyapman. Aylanib kelamiz. Rostdanmi? Zo'r-ku, jim bo'l. Eng yaqin dugona sifatida hammasini ipidan ignasigacha aytib beraman deb so'z berib qo'ysang-chi. Xafa bo'lmagin. Seni baxtli bo'lishingni istayman xolos. Ana keldi. Menga omad tila. Omad yor bo'lsin dugonajon. Babi, mazza qilib aylanib kel. Salom. Ana bu yoqqa qara-chi. Kuyuga. Iltimos, bas qil. Yolvaraman. Achi nimalar bo'lyapti? Kuyuga kelmas. Iltimos. Kuyuga. Fizikadan a'lo baho olsam kerak. Do'konga ketyapman. Senga biror nima kerakmi? Yo'q. Keyinroq tanaffus qilarman.
Lanati, maraz. Tohta! Yolvarman, buldu tanım. Müziğini bas, yoga. Yolvarman. Tohta! Yılını bulduyma. Halaket göçüleşimiz mümkün idi. Buldu yeter. Shunday. Kim ayol? U meni onam edi. Dadang bilan akang bilishadimi? Dadam onamni dugonalari bilan birga deb o'ylaydi. Haqiqatni faqat men bilar ekanman. Хорошо. Иди ко мне. Смелей.
Nega meni aynan shu yerga olib kelding? Yoqmadimi? Har yozda ota-onam bizni shu yerga olib kelishardi. Qani, u sotilayotgan uyni ko'ryapsanmi? Ha. Singlim bilan uni o'zimizning uy deb tasavvur qilardik. Xayolimizda uyning egalari biz edik. Margareta. Bolalikning beg'ubor orzulari. Senga yoqishini bilardim. Kurtkam yarashibdi. Kim qo'ng'iroq qilyapti? Oyim tekshiryapti. Orzu ishlamayapti menga. Yoki sengadir? Bo'lishi mumkin. Rahmat. Arzimaydi. Qizlar bilan tanishtirib qo'ying. Gustavo, yangi qo'shnimiz. Bilamiz, u bilan tanishishga ulgurdik. Ha, to'g'ri. Bu yerda hozircha hech kimni bilmas ekan, hamma bilan tanishtirib qo'yasan deb va'da berdim. Mayli, oyi, faqat bugun emas. Qizlar kinoga taklif qilishganda, uy jazosi tugagan bo'lsa, ular bilan borsa maylimi? Mayli, men boray, tanishganimdan xursandman. Men ham. Xayr. Uni dam olish kuni taklif qilaman, xo'pmi? Ha, yigitcha naq bo'ru yasiga tushib qoldi. Onamiz endi uni tinch qo'yib bo'pdilar. Bu senikimi? Diding yashamasligini o'zing ham bilasan-ku. Uni menga achi sovg'a qildi. Chiroyli ekan. Yolg'on gapirma. Bechora qiz. Nima seni sevib qoldi deb o'yladingmi? Senga achinaman. Alamingdan o'zingni qo'yishga joy topolmayapsan. Ro'molni qaytarib ber. Senga aytyapman. Yo'qol. Qochay vor meni. Ro'molni ber dedim. Tort qo'lingni. Bu yerdan daf bo'l. Shallaq. Mavi, adabini ber. Yaramas. Bosh kelma, Bobi. Uruna. Yaxshilab aylantirib sol. Achi. Babiku. Qo'yib yubor. Qo'yib yubor dedim. Keyingi safar seni albatta o'ldiraman, shallaq. Hech qayerga chiqmadimi?
Jahlda esimni yo'qotib qo'ydim. Unga qo'r ko'tarmoqchimasdim. Achi Romalini menga sovg'a qildi dedi. Bo'ldi, o'zing bos. Senga hech qachon yolg'on gapirmayman. Hamisha yoningda bo'laman. Yigitiga tuhmat qilgan har qanday kimsani urib o'ldirishga tayyor bo'lgan jasur qizning yonida. Знаешь, что делали воины после своей первой победы в бою? Hugo, bu kishi seni so'rab kelibdi. Claudio Alcazar bo'laman, Babining otasi. Balki biron nima icharmiz? Bajonidir. Nahamat. Hugo, gaplashib olishimiz kerak. Achi, bizni tanishtirmaysanmi? Albatta. Razanna, Claudio. Claudio, Razanna. Tanishganimdan xursandman. Men ham. Ko'ngliz nimani tusaydi? Zaytunnimi yoki yong'oq nima? Zaytunna. Unga yoqib qoldingiz. Hammaga ham yong'oq taklif qilavermaydi. Hazillashyapsizmi? Yo'q, yo'q, yo'q. Yo'q. Gapni nimadan boshlashni ham bilmay turibman. Bilasanmi, xotinim o'zi yomonmas. So'nggi bir yil davomida barimizga tashrif buyurgan eng xushro'y mijoz uchun yong'oqlar. Afsuski, u ham bo'ydoq emas. Claudio. Tushunaman, rafiqangiz Bobby uchun xavotirda. Axir nazaringizda qizingiz bir bezor yigitga ilakishib qolgan. To'g'ri, men hayot ko'chada mototsikl uchish bilan o'tayotgan odam edim. Hattoki atrofimda nimalar bo'layotganini ko'rmasdim. Ammo kutilmaganda hayotimda haqiqiy inson paydo bo'ldi. U menga "Xovrindan tush. Xotirjam bo'l." deb taskin berdi. Shundan keyin ko'zim ochildi. Shishalarning ortida sovrin turibdi. Yoqtirgan kuyim yangramoqda. Bugun seshanba, 13-chi. Xohlasangiz shu daqiqani o'zida yo'q. Siz bilan dunyoni istagan chekkasiga ketishga rozi turgan Razan. Ularni bariga qizingiz tufayli e'tibor bera boshladim, Claudio. Bundan behad baxtiyorman. Hugo. Hugo, iltimos, Alex hozirmas. Senga nima bo'ldi? Nahotki hali ham esingni yig'ib olmagan bo'lsang. Ko'ngling tushgan ishni qila olmaysan. Senga enagalik qilishdan charchadim. Ahmoqlik qilishni bas qil. Aqlingni yig'ishtirib ol. Bu nima deganing, Alex? Nima? Kimdan ibrat olay? 30 ga kirmay xalitdan qara cholga aylanib bo'lgansan, yo noto'g'rimi? Kechir. Film Zempach TV studiyasida HD formatga o'girildi. Мария Авелан. Шо ерда? Баби Алкасар. Шо ерда ман? Ирена Катур. Мана Мархамат. Синьорита Алкасар. Бунге ойн имзо чектима? Албатта. Кызык. Ахр ойн билан хозиргина телефонда гаплаштым. Кесалинг, шуниндек, жума куни дарсга келмаганингдан мутлақо бехабар экан. Oyinni maktabga chaqirtirdim. Bunday yolg'on uchun darhol maktabdan haydalasin. Maktabdan haydashmoqchiman. Yo'q, haydashmaydi.
maktabga 8000 yevro hadya qilishga majbur bo'ldik. Oyjon, so'z beraman, jim bo'l iltimos. Meni laqlatishni bas qil. O'qituvchilaringni oldida sharmanda qilding. Senga nima bo'lyapti o'zi, Bobi? Bobi, nima bo'ldi? Unga yaqinlashma, Katina. Qo'ng'iroq ham qilma. Bu bilan tilingiz birmi? Shunday bo'lsa, boshqa do'stlashmaganingiz ma'qul. Ochi. O'qituvchi maktabga onangni chaqirtiribdi deb eshitdim. Ha, maktabdan haydashmoqchi edi. Qoldirishlari uchun ota-onam 8000 yevro to'lashga majbur bo'lishdi. Endi baholarimni ham pasaytirib beradi. Unaqada kollejga ham kira olmasligim mumkin. Ochi. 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 Esingizga qo'yma. Ota-onamni uyg'otib yuborasan. Yur, ketdik. Yo'q, hech qayerga bormayman. Men qo'rqaman. Qo'rqasan? Jasur qussan-ku, yur. Yo'q. Yura qol. Qayoqqa ketyapmiz? Qo'rqma. Borganda bilasan. Polo, qara kim keldi? Salom. Kelasan deb o'ylamagandim. Aytgandim-ku. Sendan 20 yevro qarzman. Bo'la qol, suvga tushsang-chi. Suzish uchun kiyimim yo'q. Nima qildi? Tushmayman. Esingdan chiqdimi, bir marta suvga tashlab yuborganimni unutdingmi? Yana xohlasam? Bo'la qol. Kerakmi? Bo'la qol. Sakra, mazza qilasan. Bobi, yordam ber. Sakrasangiz-chi? Kerakmas, iltimos. Maktabda chekish mumkin emas. Xullas gap bunday. Shu daqiqadan boshlab o'quvchilaringizdan biriga o'ta yaxshi munosabatda bo'lasiz. Bordi-yu, Bobida biron bir muammo bo'lsa, unda menda ham muammo bo'ladi deb hisoblayvering. Menga qara, vaqtingni behudaga ketkazma. Sendakilarni ko'pini ko'rganman. Ha, darvoqe. Yana bir narsani aytib qo'yay. Diqqat bilan eshiting. Pepito. Pepito. Hoy, Pepito. Koptoni opke. Pepito, bor koptoni opke. Pepito. Menimcha bu tentak it bo'lsa kerak. Xuddi xolam itiga o'xshaydi. Bu nima? Xafa bo'lma. Bu Pepito uchun. Sal tentakroq.
uni pul tashlashib sotib oldik. Rasmiy egasi kim? Polo. Hozircha ona jonatsinigida yashab turadi. Nima deding? Galvars. Mayli, biz ketdik. Yo'q, uni bu yerga tashlab ketmang. Eshityapsizlarmi? Ko'chada aylantirib kel, yo'qsa gilamlaringni rasvo qiladi. Yaxshi qol, Aleks. Nima kerak senga? Oyim bu yerda chekib o'tirganingizni ko'rsa gap eshitasiz. Qo'rqmang, ularga hech nima demayman. Balki birga kino ko'ramiz. Umrim uy jazosida o'tirish bilan o'tib ketadiganga o'xshaydi. Bu gaylan kelmoqchi edim. Endi ruxsat yo'q. Mayli, bor aylanib kel. Oyimcha. Buni menga qo'yib ber. Trubkani hidini yoqtiraman. Bolaligimni eslatadi. Salom. Yaxshimisan? Uy sotiladi. Shu yerda kut, faqat qarash yo'q. Mayli, kelishdik. Dengizda tovushini eshityapman. Nima bo'ldi? Aki! Aki! Shovqin qilma, shu yerdaman. Aki! Aki! Ketdik. Ehtiyot bo'l. Yana zina bor. Qayoqqa ketyapmiz? Dengiz. Dengiz nafasi kelib turibdi. Yoqdimi? Xo'sh. Qaniydi doim shunday bo'lsa. Qadar ajoyib. Bu uy senga yoqardi. Uni sen uchun sotib oldim. Tentak. Endi u bizniki.
Как ты? Я тебя не обидел? Нет. Я такая неумеха, правда? Ты великолепна. Знаешь, мне с тобой так хорошо. Я счастлива. И я счастлив. А я больше счастлива. Как отсюда до Барселоны? Как отсюда до неба. А я еще счастливее. Насколько? На 3 метра выше неба. Бабе? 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 Хайрли, Тонь. Bolalarga qarab o'tiribdimi? Nima, boylar ham ishlaydimi? Oysa kundalik xarajatlarga pul bermay qo'yganmish. Pepito, nega uni olib kelding? Yolg'iz qolishni yoqtirmaydi. Zerikadi. Kela qol. O'zing yusiz zerikasan, to'g'rimi? Sen bilan bir daqiqaga ham ajralishni istamayman. Salom. Nega ularni ham olib kelding? Hech qisi yo'q, bolaga qarab turadi. Salom og'ayna. Tennis o'ynayapsanmi? Pepitoni divandan ol. Laqabi Pepitomi? Ha, Pepito. Meni ismim esa Polo. Senikichi? Ular o'ynaguncha balki... Xo'sh? Qani bo'l. Yoki mendan qo'rqasanmi? Bor kuching bilan ol. Qani bo'l, bo'l. Mana bunday. Ha. Polodan yaxshi yeniga chiqadi. Bu yoqqa kir. O'tir. Kechir, Babi. Hammasi uyimdan ketsin. Yo'qolinglar. Bora qoling. Yo'qol hammang. Polo, esingni qo'ydingmi? Kechir meni. Bu yerdagi ziyofatlar qisqa bo'ladi, chekili. Ular bu yerda nima qilishyapti? Jona, sen ham. Do'stlaring bilan birga. Babi, quloq sol. Ket. Agar hech kim bilan hisoblashmasang, jona. Babi, quloq sol. Bunda meni aybim yo'q, ishon. Jona dedim. Salom, Babi ishladi. Xabaringizni qolding. Sen bilan samolardan 3 metr balanddamiz.
Xo'sh, go'sht chalaroq pishgan bo'lishi kerak. Tushunarli. Tuzdan ozgina qo'sh sho'rba ketmasin. Qo'shdim. Yaxshi, qulupnay qani? Qulupnaymi? Menimcha muzlatgichda bo'lsa kerak, o'zing qara. Hozir. Dasturxonga tortishdan avval qaymoq qo'sh. Xo'p. Xo'p. Ha, kelishidan 5 daqiqa avval shamlarni yoqishni ham unutma. 5 daqiqa oldin. Ha. Telefonda uzr so'rasa bo'lmaydimi? Itingni yo'qot, bo'la qol. Sirayam bunday narsalarni tushunmaysan-da. Soat 8 ga kelishib qo'ydik, lekin u doim barvaqt keladi. Bo'ldi, tushundim. Juda sas. Eshitaman. Salom. Babi, ovqat soviyapti. Oyim buvimdan qolgan uzumni topolmayapti. Uyimizga do'stlaring kelib ketganidan keyin yo'qoldi. Nahotki shunaqa hayot senga yoqsa. Yo'q, babi. Tinch qo'y meni. Chino. Nara tur. Chino, menga muammo kerak emas. Nimani nazarda tutayotganimni tushungandirsan? Muammo istayman degin. Zo'r senda o'zingcha. Taqolini. Uni qarang. Mushlashmoqchi shekilli. Uzuk qani. Babiga ayt, eshikni ochsin. Babi unda yo'q. Bu aychi, nima qilay? Hozir dadam bilan o'yin kelishadi, kel. Eshikni och, babi. Hozir ketmasang, politsiyaga qo'ng'iroq qilaman. Senga bir narsani berib qo'yishim kerak. Nega yig'laysan? Senyorita Alcasar. O'sha tunda nima bo'lganini aytib bera olasizmi? Senyorita Alcasar, eshityapsizmi? O'sha tunda bo'lib o'tgan voqeani aytib bera olasizmi? Babi, shoshma babi. Babi, nega oilamiz shaniga dog' tushiryapsan? Odamlar biz haqimizda nima deb o'ylashadi? Yordam beramiz deb va'da bergandik-ku. Yo'q, oyjon, va'dani bergan siz, siz men emas. Bo'lar bo'lmasga meni uyaltirishni ham bas qiling. Qanday yashashim kerakligini ham o'zim hal qilmoqchiman. Katta bo'lganda sizga o'xshashim mumkinligini o'ylasam qo'rqib ketaman.
Oyi, sizda yashashni istamayman. Achi meni yigitim. U bilan birga bo'lishni istayman. Seni deb ota-onamni ortiq aldolmayman. Eshityapsanmi? Agar bundan keyin ham shunday qilsang, oramiz ochiq deb hisoblayver. Yaxshi. Hammasi boshqacha bo'ladi endi. Imtihonlarda o'ta olishibdi, topshirishibdi. O'tdim. Tezroq bo'ling, yana boshqa ishlarimiz ham bor. Topshirdim. Men ham topshirdim. Eng yuqori ball bilan. Forgi a'lo baho qo'ydi. Barakalla. Juda aqllimanda. Imtihondan yiqitadi deb qo'rqandim. Nam надо ехать. Куда? Поло. Поло. Bo'lo, bo'la qol. Pepito, aqlli bo'l. Ovqatni chaynamasdan yutma. Qorning og'rib qolishi mumkin. Ana u jodugarni oldiga qaytishni xohlamayapti. Kim u? Pepitoni eltib berish xizmati. Pepito? Bir narsani eslab qoling. Unga o'quvchilaringizga bo'lgan munosabatda bo'la ko'rmang. Bo'ldi, bo'ldi, o'zingni bos, ketdik, jonivorlar himoyachisi. Pepito, erka toyim. Hozir chiqaman. Omon bo'la, g'oyna. Nima? Ha, to'g'ri tushundingiz. Yo'q, 100 kishidan ziyod bo'lamiz. Ha, butun restoranni olamiz. Ha, bu oilamiz uchun alohida ahamiyatga ega bo'lgan voqea. Yo'q, faqat maktabni bitirishgacha emas. Qizim har kuni ham 18 ga kiravermaydi. Mehmonlar ro'yxatini bugun o'jonataman. Oya, nima deysan? Yana bir bor eslatib qo'ymoqchiman. Hyugo Oliveira, meni yigitim. Salom, babi. Topshirdingmi? Albatta. Tabriklayman. Kiring. Salom. Sizga rahmat aytmoqchi edim. Pepito? Unga uylanmoqchiman. Avval ish top. Yo'qsa hozirgidek butun umr seni boqishga majbur bo'ladi. Ertangi poygada g'olib bo'laman. Men bilan faxrlanadi. Qizlarimiz bebaho, to'g'rimi? Ha. Ularga munosib bo'lish kerak. Unga yoqadi. O'zim ochaman. Achi. Kelaman deb so'z ber. So'z beraman. Bu senga. Babiku, yashirib qo'y. Salom. Gaplasha olsak bo'ladimi? Albatta. O'qituvchimga do'q-po'pisa qilibsan. Nimalar qilayotganing tushunyapsanmi? Meni aldading, Achi. Agar shunday qilsam, senga yaxshi bo'ladi deb. Meni cho'ylashni bas qil. Hamma narsaga o'zimni ham aqlim yetadi. Menimcha bir muddat uchrashmaganimiz ma'qul. A
Ana bo'ldi. Unga biror nima deb qo'yaymi? Yo'q. Poyadan keyin kelaman, maylimi? Babi, anavi yangi qo'shnimiz bor-ku, o'sha bizni restoranga borib qo'yaman dedi. Babi, juda ham aqllisan-da. Yura qol. Achini ko'rmadingmi? Yo'q. Bobi, yonimga kel. Carlos, bu qizim Bobi. Tabriklayman. Tug'ilgan kuning muborak bo'lsin. Rahmat. Seni sevaman. Qani bir kulchi? Opangni uchrashuvga taklif qilmoqchiman. Unda yigiti dabdalingni chiqaradi. Shuning uchun bu niyatingdan qatganing ma'qul. Salom dadajon. Salom. Hoy. Do'sting ko'rmaydi? U bilan yana kuch sinashmoqchi edim. Uning o'rniga bugun men bilan bellashasan. Ochilib ketibsan. Tabriklaymiz. Rahmat. Forever.
Klaudio. Qizimiz kim bilan raqsga tushyapti? Yaxshi bir yigit bilan. Kechirasan, Bobi bilmasdan qildim, uzr. Xijolat tortma, Gustavo. Hammasi joyida dedim, tinch qo'y meni. Sendan meni tinch qo'y deb 2 marta iltimos qildi, yo'qoldi. Yordam bermoqchi edim, xolos. Shunaqami? Nima qilib qo'yding? Atayin qilmadi-ku. Ahvoling qani? Yaxshiman, rahmat. Nima shuni xohlaganmiding? Eshitaman. Qani yur, ketdik. Afsusdaman. Bobi! Qani u? Ana u yerda. U yerga o'tish taqiqlangan. Qo'y yuboring meni. Tortlaring qo'llaringni. Polo. Qo'y yuboring meni. U meni do'stim. Qo'y yuboring. O'zingizni bosing. O'zingizni bosing. Turinda, tura qol. Xalaqit beryapsan. Ket bu yerdan. Ket dedim senga. Achi, achi! Bo'ldi qara. O'zingni bos. Achi, achi! Bobi. Bobi. Tegma menga. Iltimos, quloq sol. Bunga chiday olmayman. Mushtlashish qon o'lim. Mana shu seni hayoting. Qolgani senga baribir xato kim men ham. Doim sen haqingda o'ylayman, ont ichaman. Hech kim bilan ishing yo'q. Na men, na oilang, na do'sting bilan. Bunga men aybdormasman. Sen aybdorsan. Yo'q, aybim yo'q, eshityapsanmi? Sen aybdorsan.
Polo'nun kadını sensen seni deyip halak böldü. Ertami kechmi, lekin taqdir ikkingizni yo'lingizni ayri qiladigan vaqt keladi. Qachondir baribir yana birga bo'lamiz deb har bir odam o'z hayot yo'lini tanlaydi. Kiray. Lekin vaqt o'tgan sari ular bir-biridan uzoqlashib boraverishadi. Avval buni to'g'ri deb qabul qilsan, axir nima bo'lishidan qat'iy nazar bir-biringiz uchun yaralgansiz. Shuning uchun bir kun kelib u baribir yonimga qaytadi deb hisoblaysiz. Vaqt o'tib boraveradi. Biroq u qaytmaydi. Uning o'rnini esa qahraton qish egallaydi. Ha ha, hammasini tushundim. Och qolmayapman, Alex. Kimdir keldi. Hozir qaytib qo'yaman. Bayram muborak. Katina. Ichkariga kir, marhamat. Oxirgi payt senikiga kam keladigan bo'ldim. Meni kechir, lekin o'zing tushun. Qo'yaver. Bu senga, Santadan. Juda sog'inyapman, Achi. Sira ko'ni ko'rmayapman. Unday insonni boshqa hech qachon uchratmasam kerak. To'g'ri, unday inson boshqa yo'q. Sen albatta baxtli bo'lasan. Bobi bilan gaplashib turibsizlarmi? Men yo'q. O'sha halokatdan keyin uzoqlashib ketdik. Bobining endi boshqa dugonalari bor. Yigiti ham bo'lsa kerak. Balki uni unutganing ma'quldir. Birga ovqatlanmaymizmi?
vaqtim yo'q. Keyingi safar borarmiz. Qachon? Rahmat. Arzimaydi. Salom. Babi uydami? Bir daqiqa. Xayr ekan. Borishing bilan menga qo'ng'iroq qil. Uni ehtiyot qil. Xo'p bo'ladi, Rafael. Tayyormisan? 5 daqiqadan keyin ketamiz. Bu yerda nima qilyapsan? Eshik qulflanib qoldi. Tur, uyga kel. Senga nima bo'ldi? Tinchlikmi? Nima bo'ldi senga? Bo'ldi. Bo'ldi, bo'ldi. Tinchlan. Hammasi yaxshi bo'ladi. Tinchlan. Tinchlan. Va bir lahzada hammasi butkul tugaganini tushunib yetarkansan. Butunlay. Alex. Ketmoqchiman. Londonga. Ishlashga. Mana bu to'g'ri qaror. Film Zempach City studiyasida HD formatga o'girildi. Ketishim kerak. Назад дороги нет. И ты чувствуешь это. Энди ортга йўл йўқ. Буни ўзинг ҳам билсан. Hammasi aslida qachon boshlanganini tushunmoqchi bo'lasan. Keyin esa u ancha avval boshlanganini anglab yetasan. Salom. Salom. Ancha avval. Ana shu lahzada hayotda haqiqiy tuyg'u faqat bir marta bo'lishini tushunasan. Thank you.
va qanchalik urinmagan, bu tuyg'ularni boshqa his qilib yashab o'tish nasib etmas ekan. Seni ko'klarga yetuvchi his tuyg'ular boshqa hech qachon qalbingni zabt etmaydi. Samolardan balandda. Rejissor Fernando Gonzales Molina. Prodyusserlar Francisco Ramos, Daniel Esija, Mercedes Gomero, Alex Pina. Tasvirchi Daniel Arani. Bastakor Manuel Santisteban. Film kinoteatr telekanalida o'zbek tiliga o'girildi.